Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan avtohalokatlar sonini kamaytirish maqsadida targ'ibot avtokarvoni tashkil etildi. Ko'chalar bo'ylab targ'ibot avtokarvonining yo'lga chiqishi fuqarolarni yanada hushyorlikka, ogohlikka chorladi. Mazkur tadbirdan ko'zlangan bosh maqsad ham avtomashina boshqaruvchilari hamda piyodalarga yo'l harakati qoidalariga amal qilib harakatlanish zarurligini yana bir bor eslatish. Avtokarvon mahallalarda aholi gavjum joylarda ham bo'ldi. Bundan maqsad yo'l transport hodisalarini oldini olish, o'lim bilan bog'liq, tan jarohatlari bilan bog'liq bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish edi. Targ'ibotimizni o'tkazdik, targ'ibotimiz samarali bo'ladi degan bundan buyog'iga Muzrabot tumanimizda yo'l harakati xavfsizligi qoidalari buzilishi va yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida anchagina hissasi qo'shiladi. Fuqarolar mana bunday achinarli holatdagi avtomashinalarni ko'rar ekanlar, spirtli ichimlik ichib avtomobil boshqarish, tezlikni oshirish, belgilangan qoidalarga amal qilmaslik qanday mudhish oqibatlarga olib kelishiga yana bir bor ishonch hosil qilishdi. Profilaktik tadbirlar